Aylan. Chap, chap. Voy, jonim. Aylan, aylan, o'tir. Молодец, вообще zo'rsan-ku. Qanaqa zo'r bola. Pushtini ber. Молодец, hammasini to'g'ri bajarding. Besh, o'tir chiroyli. Voy, aqlli bola. San Plus, one. Voy, kim bilan молодец. Kelding? Two, Kelding. Umar, boshingni ko'rsat, ko'zingni ko'rsat, qulog'ingni ko'rsat. Og'zingni ko'rsat. Молодец. Burningni ko'rsat, oyog'ingni ko'rsat, qo'lingni ko'rsat. Adanglar otlari nima? Three, Firdaus. Firdaus. Firdaus, молодец, yaxshi. Oktyabr oxiridan boshladik. U payt через день kelardi. Keyin mana bu yanvarni 10-laridan keyin постоянный ga o'tdik. Unda ham rosa kasal bo'lib, yaxshi kelolmadik o'zi. Yangi yilgachamda. Mana yangi yildan keyin сразу anaqa o'sib ketdida. Lekin boshidan сразу anaqa bo'ldi. Ismiga reaksiya, sanashlar, o'zidan o'zi sanab ketib, hozir kecha двор imizda anaqalar ko'pda, русскоязычный, англичан lar английский gaplashib ketadi telefonda. A bu borib one, two, three, four. А то, что bilyapti английский ga, А. английский biladigan lug'atidagi so'z. А. Voy, молодец. Hello qiladi, keyin one, two, three, four. Mana shunaqa английский da sanab O'shaning ketyapti. uchun yanada А. ingliz tili, ingliz tilidagi bazasidan foydalanyapti bu. Zo'r, Keyin zo'r. Mana shulardamiz hozir. Ko'raman, qulog'ing bilan nima qilasan? San eshitamanni biladi, boshqalarni bilmaydi. Значит, funksiyalarni nima qilyapti? Endi funksiyaga keldik. Kategoriyalayapti. Reaksiyalari aktivlashgan. Ancha muncha. Zo'r, zo'r. Mashinani g'ildiragi nechta, nima qiladi, mashina yuradimi, uchadimi, mana shularga kelganmiz. Mumkin emas telefon desam, uni oldin mana bunaqa aylanib ketadi mana bu yerda. Borganmiz, keyin u yerdan qaytib kelganmiz. O'zim to'xtadi, nimadir oyog'im tortmaganda, lekin hamma narsani yozdirib, o'tga analizlarni topshirib, borishimizga 2 kun qolganda sizga keldik. Zo'r, zo'r. Do'stlarga alohida rahmat. Xudo xohlasa. Sizga ham hozir yaxshi qilib kelyaptilarmi? Ko'paytiring deganimizdan keyin ko'paytirdilar, o'shandan keyin zo'r результат bo'ldi. To'rtinchi bosqichga kelganmiz oyisi. To'rtinchi bosqichdan boshlab ishlaymiz. Xo'p, xayrli bo'lsin, zo'r.